Uni men to'laymanmi yoki meni klientim to'laydimi endi? Qarang. Umar, Concept Design savol bilan chiqib qo'ydingiz. Ya'ni adxod вообще ko'paytirib tashlabsizlar. Nima bu? Nima bu debsiz? Va men aytganim nimalar qilib tashlagansizlar? Uchun kesib tashlaganmisizlar? O'yin qilib tashlaganmisizlar? Qarang, men sizga o'zim sohamdan kelib chiqib gapirib beraman. Men o'z tarkib tushunmayman, tarkib terishni bilmayman ham. Kafildan kelib chiqaman. Qarang. Mana bu yerda kuzovlarni ko'ryapsiz-a? Mana menmi adxod, mana mashinadan chiqqan. Ko'ryapsiz-a? Agar mana shu narsa kafilli bo'lganda, bu yerdan chiqqan kusok bu yoqqa ishlab ketgan bo'lardi. Bu menimcha zamoka bir-biriga to'g'ri kelmagani uchun, bundan aylanib bu yoqqa o'tgani uchun bu yoqqa kelmaydi. Men tushunishim bo'yicha o'shani hisobiga adxod ko'payib ketgan. Bu kimni bo'ynida? Bu конечно klientning bo'ynida. Chunki archa format xohlagandan keyin rasxodiga ham turib berish kerak. 20-30% gacha chiqib ketish ehtimoli bor. Chunki kafilda ham shunaqa. Biz adxodga 10% hisoblaymiz. Agar archa format bo'ladigan bo'lsa, 15-18% qo'shib yuboramiz. Shunaqa akalar. Videoni usta akalarga, ya'ni kafilchi akalarga, tarkibchi akalarga jo'natib qo'yamiz. Umar aka, nima bo'ldi masala? Kimga bo'yniga tushdi tarkib?